بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حق سبحانه وتعالى أنين توفيق هداية وإناية بلن تاريخ سلسلة بارس دي صحبت لرمزنين يوسف عليه السلام نين قصدر من حلس ده Yusuf alayhissalomning qissalarining 4-qismiga keldik. Avvalgi suhbatlarimizda Ahsanul Qasos bo'lgan Qur'oni Karimda eng go'zal qissa sifatida eslangan Yusuf surasining tafsiri bilan tanishtirgan edik. Avvalgi suhbatlarimizni yengilroq eslatib o'tsak, Alloh subhanahu va taolo Yusuf alayhissalomni Yaqub alayhissalomning oilalarida, xonadonlarida 12 ta farzand orasida ato qilganligi va u zot tush ko'rishligi bilan qissa boshlanishi Qur'oni Karimning iborasida. Yaqub alayhissalom u tushni aytmaslikka tavsiya berganlari va akalari tomonidan Yusufni quduqqa tashlangani, quduqdan sabr va ixlos bilan Allohni o'zigagina ibodat qiladigan zotlarning mukofoti o'laroq Alloh subhanahu va taolo u zotni quduqdan qutqarib, akalarining xiylalaridan, shaytonning vasvasasiga duchor bo'lishlik fitnasidan uzoqlashtirib, shahar hayotiga, cho'ldan shaharga, cho'pon xonadonidan saroy xonadoniga ko'chirib o'tkazgan edi. Cho'pon xonadonida, cho'lda, sodda hayotdagi imtihonlar, akalar tomonidan bo'lgan hasad va ular tomonidan bo'lgan imtihonlardan yaxshi suratda o'tgan Yusuf alayhissalomni Alloh subhanahu va taolo va kazalika najzil muhsinin biz mana shunday qilib ehson sifatiga ega zotlarni mukofotlaymiz deya saroy hayotiga o'tkazib qo'ydi. Lekin sodda hayotdan keyingi shahar hayoti, shaharda bo'lganda ham zodagonlarning orasidagi hayot, zodagonlar orasida bo'lganda ham shaharning eng birinchi raqamlik odamlarining xonadonida, boylarning xonadonida, yemoq, ichmoq, kiymoq, pul, boylik, davlatdan hech bir muammosi yo'q bo'lganlar xonadonidagi hayot cho'ldagi hayot imtihonidan ko'ra ko'proq imtihon ekanligini suhbatlarimizda ko'rib o'tdik. Zotan Yusuf alayhissalom o'ta muhsin, o'ta xushsurat va o'ta odob axloqli, shu bilan birga payg'ambar xonadonida tarbiya topgan zotlardan ekanliklari uchun saroy xonadonida ham bu zotning obro'lari har ko'zga yaqin zotlar sifatida e'tirof qilinishliklarini ko'rib o'tdik. Va natija saroy xonadonida pulu, yemog'u, ichmog'u har qanday narsalardan muammo ko'rmagan va maishat ustiga maishat, kayfu safo ustiga kayfu safo surib yurgan boylarning ayollarini fitnasiga tushib qolganlarini ko'rdik. Bu fitna Yusuf alayhissalotu vassalom unga tushganlari bilan emas, balki bu og'ir fitnadan o'ta ixlos va iymon samarasi bilan o'tib ketganliklari imtihonini ko'rdik. U imtihonda Yusuf alayhissalom saroydagi xizmatchilardan, Qur'oni Karim iborasi bilan aytganda, o'sha saroydagi qullardan biri edilar. Saroy xonadonining xonadon egasining ayoli, ya'ni Azizning xotini o'zi mubosharatan Yusufga ishqiboz bo'lib qolgan edi. Oshiq bo'lib qolgan edi. Lekin Yusuf alayhissalom bu oshiqlikka rad javobini berdilar. Iymon bilan halol ibodatdagi inson uchun noloyiq bo'lgan narsalarga rad javobini berdilar. Lekin
puldan muammosi bo'lmagan xotin endi o'zining gapini o'tkazishlik ma'nosida Yusuf alayhissalomga tajovuz qila boshladi. U kishiga nisbatan bosqin o'tkaza boshladi. Va hatto ba'zi o'rinlarda o'zi bilan yolg'iz qolishligini rejalarini tuzdi. Va ghallaqatil abwaba va qalat haytalak. Qur'oni Karim iborasi bilan aytganda barcha eshiklarni berkitdi. Qur'oni Karim iborasida va ghallaqatil abwab kelgan, ya'ni va ghallaqatil bab mas. Bir necha eshiklarni berkitdi. Bu o'ta puxta tayyorgarlik ko'rgan saroy xotuni Yusuf alayhissalomni o'zlariga moyil qilishlik uchun barcha rejalarini tuzganligiga ishora qiladi. Qur'oni Karimning har bir iborasi juda daqiq, juda ajoyib suratda bizga qissani hikoya qilib beradi. Va ghallaqatil abwab, barcha eshiklarni, bir qancha eshiklarni berkitdi. Demak, o'ta kuchli tayyorgarlik qilgan Yusuf alayhissalomni o'zining to'riga ilintirishlik uchun. Va qalat haytalak, va kela qol endi dedi. Hech kim yo'q joyga olib kirib olib Yusuf alayhissalomga zinoni taklif qildi. Yusuf alayhissalom ma'azalloh, Allohdan qo'rqaman, Allohning panohini so'rayman dedilar. Va innahu robbi ahsana mathway, bu meni xo'jayinim, hojam menga yaxshi joy bergan. Innahu la yuflihu zolimun, agar hojamning qilgan yaxshiliklariga agar xiyonat bilan javob bersam bu zulm bo'ladi. Zolimlar esa hech qachon najot topmaydi, deya saroy xotunining takliflarini rad qildilar va eshikka qarab qocha boshladilar. Eshikka ro'baro kelganlarida qissani ibrati sifatida xotinning ko'zlari o'ynab turganligini sezgan Aziz, ya'ni bosh vazir o'z xotinining ko'zini o'ynab turganligini sezib yurardi. Shuning uchun Yusuf alayhissalomni eshiklarni berkitib, xonaning ichiga chaqirganda orqasidan poylab borgan edi. Eshik ochilgan paytida Aziz ro'barodan chiqib qoldi. Orqadan kelib, xotin Yusuf alayhissalomning ko'ylaklarini yirtib oldi. Va ro'barosidan eri chiqib qolgan paytida darrov shallaqa ayollar qiladigan ishlarni qilishni boshladi. Nima qildi? Seni eringa yomonlikni iroda qilgan ma jazau man arada bi ahlika su illa ay yusjana au azabun alim dedi. Seni ayoling, seni ahlinga yomonlikni iroda qilgan, ya'ni bu Yusuf menga zino qilmoqchi bo'ldi deb Yusuf alayhissalomga tuhmat qilishni boshladi va erini yo'naltirishni boshladi. Ya'ni erining fikrlarini bir tomonga yo'naltirishlikka urindi. Nima dedi? Buni yo azoblaysan dedi, qattiq azoblash kerak dedi, yoki buni darrov zindonga tashlash kerak dedi. Yusuf alayhissalom o'ta nozik nuqtaga, qil uchiga turib qoldilar. Ya'ni u joyda Yusuf alayhissalot va salomni oqlab olib chiqib ketadigan birorta dunyoviy sabab yo'q. Xonadon sohibi, xonadonning egasi o'zi zinoni taklif qilib, barcha eshiklarni berkitib olib, Yusuf alayhissalomdan rad javobini eshitgandan keyin orqalaridan quvib borib, ko'ylaklarini yirtib, tajovuz qilgan paytida, qo'lga tushib qolgan paytida xotin eriga qarab, "Menga bu xiyonat taklif qildi" deya tuhmat qilib tashlayapti. Tasavvur qiling, o'sha vaziyat, o'sha sahnada qanday yo'l tutishi mumkin Yusuf alayhissalom? Oqlaydigan birorta sabab yo'q. Illo Alloh subhanahu va taoloning har qanday vaziyatda pok insonlarni poklab olishligi, o'zi oq insonlarni oqlab olishligini tarix mobaynida ko'rganimizdek, Yusuf alayhissalomning bu hodisalarida ham ko'rdik. Beshikda yotgan go'dakni gapirtirib va beshikda yotgan go'dak gapirar ekan o'ta mantiqiy asosni o'rtaga qo'yib masalani yechib berganligini ko'rdik. Ya'ni agar kiyim orqasidan yirtilgan bo'lsa, Yusuf rost gapiryapti, xotin yolg'on gapirgan bo'ladi, chunki orqasidan kelib yirtdi. Agar Yusufning ko'ylagi oldindan yirtilgan bo'lsa, demak Yusuf aybdor bo'ladi, uning xotin to'g'ri gapirayotgan bo'ladi degan mantiqni berdi. Mantiqan to'g'ri va beshikda gapirayotgan go'dak barchani o'sha vaziyatga guvoh bo'lib turgan odamlarni hayron qoldirgan edi va bunga ishonmaslikni iloji yo'q edi. Va ma'lum bo'lgandiki,
Yusuf aleyhisselamın aybileri yok. Şunun için aziz Yusuf aleyhisselam yakalıp Yusuf a'rid an hâze. Yusuf bu vakiyeni isten çıkar. Hiç kimge aitme. Unut. Vestagfili li zembik inneki kuntu minel hatiin. Hatunuge karab sen istiğfar et. Tevbe kıl. Hata kigellerden biri buldun sen. Seni hatakarlıgın malum buldu diye kazanını yapışlıgıya hareket karıştı. Lekin Allah subhanahu wa ta'ala men accele bi şeyin kavle evanihi uqibe bi hirmanihi kaidesine göre kim bir narsanı özüge nisbeten hele hakdar bu mesten turup şaşılsa onun ziddi bilen cezalanadı degen kaideye göre bir kitmakçı bugün o şey azizge ceza sıfatı da Allah subhanahu wa ta'ala bu hadisini açı vardı. Ve bizgeçe hatta yetip gelişliğini tahminledi. Ve Kur'an-ı Kerim'de tilavet kılınadigen ayet sıfatı da nazil kıldı. Kıyametke kadar bu hadisenin barca mu'minler, barca insanlar eşitişliğini irade kıldı. Aziz bekitişliğini, ailesinin sırrını aşkar bulup şermende buluşlikten havatır kılgen idi. Allah subhanahu wa ta'ala onu aşkar kılışını irade kıldı. Filosoflar içinde bir kızık gap var. Yetti mucizeden birini yetti mucizege ot koyup bütün dünyaya tanirişlikini arzu kılgen bir insanını sütke ap gelişedi. Neme uçun şu yetti mucizege ot koyuşligini hakledin dese o dünyada namum kalışligini hakledim. Hammimini isleşligini hakledim dedi. Ve sütte unge ceza sıfatı da onu hiç kim islemeslik cezasını verişti. Uşa adamın nam, nişanı, tarihte kageni yok. Yani bir işini kılarken siz, uşa işte siz ihlasınız bulmese, uşa işte Allah ve Resulünün razılığı bulmese, onge siz intilerken siz, elbette onun ziddi bilen cezalanışlıkka tayyar durun. Allah Ta'ala onu sizge ziddi bilen cezalanışlıkını tayyarlap koygen. Bana Yusuf Aleyhisselam kıssalardan bunlarını kurduk. Ve Yusuf Aleyhisselam'ın bu hadiseden keyin şehirge du gap tarkadı. Zodagallarının içi de ayollar ortası da o zora musabaka, münasefe boladı. O kiygen kiyimden zorunu men kiyemen, o takkan üzükten men zorunu takışım kerek, o yürügen merkepten zoru da men yürüşüm kerek, o yegen taamdan zorunu men yeşim kerek, o sevgen yigitten men zorunu sevişim kerek degen musabakalar boladı zadegallar içi de. Başka kıladigen işi yok ularına. Pul topay dese pul yatıp da hemen yada yeterli. Ulagi pul kızığı yok. Hemen arsa var. Lekin ularının hayatıda başka bir musabakalar var. Uşa musabakalardan biri Yusuf'ge işkıvaz bulup muhabbet iskar kıligen azizning hatınını başka zadegan hatınlar malamet kılışı başlaştı. Kadışağa fehe hubbe deyişti. Yüreğinden vurup kaptı ya uzunu kulu deyişti. Dedi yok hatın eken bu. Dedi bulsa şu balanı uzunu kulunu yakış kurup kaladı mı? Diye melamet kıla başlaştı. Aslı bu melametinin aslı da o Yusuf aleyhisselam'ın saraydaki Yusuf aleyhisselam'ın çehrelerini, güzel yüzlerini kuruşki ularda hem iştiyak barıdı. Şunun için bu gepler du terkiyat genedi. Bunu bilgen azizini hatını sarayge dasturhan tüzetti. Ve zadegallarının ayarlarını berçesine ap gelip, hemmelerine süyenedigen, yastanıp, oturadigen cay hazırladı. Ve Kur'an-ı Kerim'nin ibaresi de, وَاَتَتْ كُلَّ وَاحِدَةٍ مِّنْهُنَّ سِكِّينَ Hemmelerine alahıda bıçak verdi. Bu degeni dasturhanını öte töre tüks kıldı degeni. Her birlerine bitteden kaşık verdi dese, adatta hemmelerine kaşık verildi. Her birlerine bitteden piyola berdi desa hammaga piyola beriladi. Lekin va har birlariga alohidadan pichoq berdi degani dasturxonni o'ta to'la to'kis qildi va birovning pichog'ini so'rab o'tirmasdan o'zining oldidan o'zi kesib yeydigan sharoitni o'rnatganiga Qur'oni Karim ishora qiladi. Va ukhruj alayhinna hammalari maishat bir maqomiga yetganda o'zlari bilan o'zlari dedilar qilib mishmishlarni gapirishib o'tirishgan paytida Yusuf alayhissalomni o'ta chiroyli suratda kiyintirib ularning oldiga chiqartirdi. Ya'ni azizning xotini.
o'zini malomat qilyapganlar xotinlar. Shu xotinlarga bir ko'rsatib qo'yay, men kimga ishqiboz bo'lganimni degan ma'noda. Ana ulardagi tabiat bu zodagon xonadonlarida agar Allohdan qo'rqish bo'lmasa, taqvoyi ibodat bo'lmasa, zodagon xonadonlarining asosiy maslaklari shundan iborat bo'ladi. Men bir ko'rsatib qo'yay yigitimni, men unga bir o'zimni ko'rsatib qo'yay, meni go'zalligim unikidan chiroylik, uni eridan meni erim chiroylik degan musobaqalarga kirishadi. Mana shu holat bo'ldi. Yusuf alayhissalom chiqqan paytlarida ayollar qo'llarida pichoqlari bilan biri olma, biri meva, biri uni, biri buni kesib turgan edi. Yusuf alayhissalotu vassalomning go'zal suratlarini ko'rgan ayollar endi qo'llarini to'rg'ay boshlashdi. Qur'oni Karim iborasi bilan vaqatta'ana aydiyahunna qo'llarini to'rg'ab tashlashdi. Qatta'a kalimasi kestidan ko'ra mubolag'ani bildiradi. Kesti bilan kifoyalanmaydi u. Qatta'a to'rg'adi ma'nosini beradi, qiymaladi. Qo'llarini maydalab kesa boshlashdi. Va bu qon oqayotganligini sezishmadi oldilaridagi o'ta o'ktam suratlik Yusuf alayhissalomni ko'rishganlarida. Mana bu holatdan keyin Yusuf alayhissalom chiqib ketganlaridan keyin barcha zodagon xotinlar sharmanda bo'lishdi. Oldilari qonga to'ldi. Ana undan keyin xotin o'sha maishatni uyushtirgan, o'zlarini malomat qilgan zodagon xotinlarga nisbatan oxirgi qurolni ota boshladi. Mana shu erkak haqida meni malomat qilyapsizlar. O'zini qulini yaxshi ko'rib qoldi deb meni malomat qilyapsizlar. Yaxshi ko'rmay bo'ladigan yigitmi? Ko'ryapsizlarmi buni, go'zalligini? Sizlar qo'lingizlarni kesib sezmay qoldinglar. Sizlar bir marta ko'rganda shu ahvolga tushdinglar. Men har kuni buni oldida yashayman. Har kuni bir ko'zim tushadi bunga. Deya o'zining fisqqa bo'lgan, shahvatga bo'lgan, nafsiga bo'lgan tobeyligini shunday qilib oqlashga harakat qildi. Agar bu men buyurgan ishni qilmaydigan bo'lsa, uni albatta zindonga tashlataman yoki o'ta alamlantiruvchi azob beraman dedi. O'tgan oldingi suhbatlarimizni qisqa-qisqa muxtasar aytib o'tib ketyapmiz. Yusuf alayhissalom bu hodisani ko'rganlaridan keyin oldilarida ikkita yo'l qoldi. Endi faqatgina saroy xonadonining katta azizning xotunining fitnasidan qutuldim deb turgan paytlarida endi butun shahar Misr ahlining barcha boylarining zodagonlarining hojalarining xotinlarini fitnasiga ro'baro bo'lishga majbur bo'ldilar. Qo'llarini to'rg'ab qo'ygan xotinlar endi Yusuf alayhissalomga ishqiboz bo'lib qolishdi. Azizni xotiniga mayil bildirmagan bo'lsa, menga mayil bildirishi mumkin, men undan chiroyliroqman degan fitnalarga harakat qilishdi. Endi Yusuf alayhissalomga ochiqda yurishlik muammo bo'lib qoldi. Va Alloh subhanahu va taologa qarab duo qildilar. Ey Robbim, as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani fihi yoki ilayhi. Meni bular chaqirayotgan narsadan ko'ra as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Meni bular chaqirayotgan fahsh ishdan ko'ra menga zindon afzalroq. Men zindonga yota qolayin deb Allohga duo qildilar. Qamalishlikni duo qildilar. Mu'min inson, xolis inson ro'barosida fahsh ish majburiyati tug'ilgan bo'lsa, nima qilib bo'lsa ham o'sha fahsh ishdan qochishlikni yo'lini harakatini qilish kerak. Va Alloh subhanahu va taologa xolis duo qilganliklari uchun Alloh taolo u kishining duolarini ijobat qildi. Fastajaba lahu robbuhu fasarafa anhu kaydahum innahu huvas samiul alim. Alloh taolo u kishining duolarini ijobat qildi va bu kishi zindonga tushdilar. Va zindonda hayot boshlandi. Biz suhbatimizda, avvalgi suhbatimizda shu joyga kelib to'xtagan edik. Endi bugun o'sha zindondagi hayotdan boshlaymiz. Qur'oni Karim zindonga borib tushganliklari, oradagi gap-so'zlar, u joyda qancha turganliklarini bizga zikr qilmaydi. Asosiy ibratni davom etib ketadi. Birdan sahna zindon hayotiga burilib boshlanadi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Va dakhala ma'ahu sijna
فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكله الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. يوسف عليه السلام zindonga kirgan paytlarida u zot bilan birga ikkita yigit ham zindonga kirdi. Ular Yusuf alayhissalomning oldilariga kelishib, "Men tushimda sharob tayyorlab uyuribman," dedi. Ikkinchisi esa, "Men boshimda non ko'tarib yuribman, qush uni yemoqda," dedi. "Bizga buni ta'birini xabar qil, aytib ber, biz seni shubhasiz yaxshi amal qiluvchilardan deb bilmoqdamiz, muhsinlardan deb bilmoqdamiz," deyishdi. Bu oyati kalimaga ko'ra Yusuf alayhissalomni zindonda o'ta odob va axloq egasi, hikmat va ilm sohibi ekanliklarini xabarini olishimiz mumkin hodisadan. Nimaga? Yusuf alayhissalomni birinchi marta ko'rib turgan zindondagi odamlar kelib dardini ayta boshlayapti. Siz yaxshi inson bo'lsangiz, sizga odamlar dardini kelib aytadi. Agar siz bir insonga qo'pol muomalada bo'lsangiz, u sizga ehtiyoji tushgan paytda unga rad javobini bergan bo'lsangiz, ikkinchi marta sizga bet chopib, ko'ngli chopib kelib sizdan dardini aytmaydi. Va inna naroka minal muhsinin. Biz sizni muhsinlardan, yaxshi amal qiluvchilardan ko'ryapmiz, deyishdi. Bu ikkita yigit tush ko'rgan edi. Tushida bittasi aytibdiki, "Men," deyapti, "sharob tayyorlayapman. Asiru xomro." Ya'ni uzumni siqib sharob tayyorlayapman. U o'zi podshohni sharob tayyorlaydiganlarini boshlig'i edi. Bir muammo bo'lib, ba'zi rivoyatlarda podshohga suiqasd uyushtirilganligi aybi bilan zindonga tushgan edi. Ikkinchisi nonvoy, podshohning saroyida, oshxonasida non yopadigan kishi edi. U ham shu podshohni zaharlashlik aybi bilan zindonga tushgan edi. Zindon shunaqa joy. U joyga zodagonlarning g'ashini keltirib qo'yib, tuhmat asosida ham tushadigan pokiza insonlar ham yotadi. Lekin haqiqatda o'g'rilik qilib, haqiqatda jinoyat ish qilib, haqiqatda kimgadir suiqasd uyushtirgan jinoyatchilar ham yotadi. Zindon shunaqa joy. Zindon faqat yomon odamlarning joyi deyishlik xato. Agar zindon yomon odamlarning joyi bo'lganda, Yusuf alayhissalom zindonga tushmasdilar. Zindon yomon odamlarning joyi bo'lganda, Ahmad ibn Hanbal zindonda qiynalmasdilar. Zindon yomon odamlarning tushadigan joyi bo'ladigan bo'lsa, Imom Azam rahimahulloh zindonga tushmagan bo'lardilar. Agar zindon fosiqlarni, zindon umuman johillarninggina joyi deydigan bo'lsa, Ibn Taymiyya rahimahulloh zindonda vafot etmagan bo'lardilar. Qadar har bir insonning boshiga qandaydir rejalarni chizgan. Inson o'sha qadariga bo'ysunib yashashlikka majbur. Insonning tadbirlari qadarning oldida ojiz qoladi. Yusuf alayhissalomning oldiga ikki kishi kelib dardini aytyapti. Demak, Yusuf alayhissalom dard tinglaydigan odoblik, axloqli, hikmatli inson. Biri shunday deb o'zining muammosini aytdi. Zindonda keyin odamlar orasida hech bir siram qolmaydi. Zindonga tushgan bir joyda doimiy hayot kechiradigan odam o'zaro suhbat mobaynida o'zining yashirib qo'ygan narsalarining deyarli birortasi qolmaydi. Dastlab 1-chi, 2-chi, 3-chi kunlarda odamlar bir-birlariga sir bermay turishi mumkin. 4-chi, 5-chi kunlarda gap 2-chi planga o'tib qoladi. 2-chi darajaga o'tib qoladi. Insonning hayotidan, yashash tarzidan, oldi-berdisidan, odamlar bilan bo'ladigan muomala, muosharasidan uning kimligi yorqin hayotiy tarzda ko'rinadi. Zindon insonlarni asl kim ekanliklarini sinab beradigan madrasa hisoblanadi. Yusuf alayhissalom odamlarning bu kishiga ehtiyoji tushib turganliklarini bilganlari uchun
o'zlarining muhsin inson ekanliklarini, axloq odobda o'ta yuksak inson ekanliklarini sababidan ular bu zotga ehtiyojmand bo'lib, bir narsa bizga qalbimizni taskin toptiradigan bir narsa bizga aytarmikin deb kelgan odamlarga nimadir shart qo'yib, nimadir ulardan foydalanishlikni bir chekkaga surdilar-da, dinlari uchun, tavhid uchun, payg'ambarlik rutbasining asl risolati bo'lgan aqida uchun foydalanishlikni harakatida bo'ldilar. Ha, inson o'zidagi har qanday imtiyozlarda o'zining aqidasini, aqida bo'lganda ham Alloh subhanahu va taoloning tauhidini, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning hidoyat yo'llarini da'vat qilib olishlikni o'z oldiga maqsad qilib qo'yish kerak. Bu menga muhtoj bo'ldi. Buni ba'zi odamlarga o'xshab, bugungi kunga o'xshab muhtoj bo'lib, kasal bo'lib borsa, ichinga jin kirib olgan, men seni ichingdan jin chiqarib beraman deb odamlarni boshini aylantiradiganlardan mana payg'ambarlarning maslagi boshqacha. Payg'ambarlar ularni tauhidga, odobga, aqidaga, ilmga, ihsonga chaqirishadi. Yusuf alayhissalom nima dedilar? Qola La ya'tikuma ta'amun turzaqonihi illa nabba'tukuma bita'wilihi qabla an ya'tiyakuma zalikuma mimma 'allamani rabbi inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun. Yusuf alayhissalom aytdilarki, sizlarga beriladigan bir oz taom kegunga qadar sizlarning bu tushlaringizni ta'vilini aytib beraman dedilar. Yusuf alayhissalomning hikmatlarini qarang. Hikmat o'tda ajoyib da'vat uslubini qo'llayaptilar. O'zi zindonda o'tirgan odamlarning kutib turadigan narsalari ichida eng birinchi o'rinda ovqat turadi. Qachon ovqat vaqti bo'lar ekan u ovqat kelar ekan. Agar ovqat kelib qolsa, zindon odamlarining quloqiga gap kirmaydi. Chunki ular ovqat kutib turishibdi. Ovqat kelgan zahoti ovqatga shungib ketsa inson, unga boshqa da'vat ham ta'sir qilmaydi, gap ham ta'sir qilmaydi. Shuning uchun Yusuf alayhissalom ikkita zindondagi odamga ovqat kelishidan oldin sizlarga tushuylarni ta'birini aytib beraman. Hozir sizlarga boshqa ba'zi narsalar, bu sizlar so'rayotgandan ko'ra muhimroq masalalar bor. O'sha masalalarni aytib berish berayotganimda tezroq menga tushumni ta'birini aytib bera qol deya shoshqaloqlik qilmanglar deya u kishini oldindan ko'nglini xotirjam qilib qo'yibdilar. Taom sizlar ozgina keladigan rizqlanadigan taom kegunga qadar tushuylarni ta'birini aytib beraman. Sabr qilinglar. Zalikuma mimma 'allamani robbi. Bu tushning ta'birini aytish menga Robbim tomonidan ta'lim berilgan ilm bu. Ya'ni Yusuf alayhissalomning mo'jizalaridan biri bu. Payg'ambarlikka berilgan mo'jizalardan biri. Dedilarda orqasidan inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi. Men tashqarida yurgan paytimda Allohga iymon keltirmagan qavmlarni, jamoatlarni tashlab keldim. Ya'ni saroy ahlini aytibdilar. Saroy ahli Allohga iymon keltirmagan odamlar. Va hum bil akhiratihim kafirun. Ular oxiratda qayta tirilishlikka iymon keltirmagan kofir insonlar dedilar. E'tibor bering. Eng ilk bo'lgan muhtoj bo'lib turgan, sizni oldingizga kelib nima xizmat bo'lsa aytaman, meni mana muammoyimni yechib bering deb turgan odamga siz nima taklif qilardingiz? O'zingizni solishtirib ko'ring Yusuf alayhissalomning maqomlariga. Yusuf alayhissalom hamma imkoniyatlari bo'lib turib, ikkita inson bu kishiga muhtoj bo'lib kelgan paytida shoshilmanglar, ovqat kelgunga qadar tushingizni aytib beraman, faqat undan ko'ra muhimroq masalalar bor. Allohga iymon keltirmagan odamlarni tashlab keldim men. Ular oxiratga iymon keltirmagan kofirlar deya tauhiddan boshladilar, oxiratga iymondan boshladilar. Wattaba'tu millata abai Ibrohima va Ishaqa va Yaqub ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون من أتلارم إبراهيم إسحاق يعقوب نين ملتك طبيب وغن زطلر دم أولار الله ك وبز الله ك شرك هيت برنرسان شرك كلتر جلر دم إمسنس
Mana shu Allohning bizga bergan eng ulkan fazillaridir va insonlarga berilgan eng katta fazil ham mana shu tavhiddir. Walakin aktaron nasi la ya'lamun. Lekin insonlarning ko'pi buni bilmaydi. Ha, insonlarning ko'pi insonlar o'zidagi tavhid aqidasi eng fazilatli narsa ekanligini bilmaydi. Ha, odamlar axloq, iymon, e'tiqod degan bebaho narsalarni tashlab, pul, dunyo, obro' uchun hamma narsani sotib olishga tayyor bo'lib qoladi. Fazilat tavhidda, fazilat Allohga iymon keltirishda. Iymon insoniyat zotiga beriladigan ne'matlar ichida yagona Allohning muhabbatiga sazovor bo'lgan ne'matdir. Agar siz iymonli ekansiz, agar iymoningiz sobit ekan, sizga dunyodagi kelayotgan boshqa barcha muammolarni muammo sanamang. Siz payg'ambarlarga, Yusufga, Yaqubga, Ibrohimga, Ishoqqa, Muhammad alayhissalomga berilgan eng katta ne'mat tavhid ne'matiga ega ekanmisiz, boshqa narsalardan ko'z yuming. Odamlarga berilgan fazilatlar ichida eng fazil Allohgagina ibodat qilishlik. Insonlarga berilgan mansablar ichida Allohga qilingan qullikdan ortiq mansab yo'q. Bu mansabni qo'lga kiritgan odamlar eng fazilatli odamlardir. Walakin aksaron nas la ya'lamun. Lekin odamlarning ko'pi bilmaydi buni. Ko'p odam bu narsalarni bilmaydi. Haqqa ergashish, tavhidni bilish, dini diyonatda bo'lish, haromdan parhez qilib, halolga intilish, har qanday vaziyatda iffatini saqlash, haromga ko'z yumish, haloldan istifoda qilish bu eng katta fazilat. Inson hayotida yashash uchun, insoniy hayot uchun eng katta fazilat hisoblanadi. Nima bo'lsa ham yeyman, nima bo'lsa ham olaman deyishlik hayvoniy fazilat, o'rmoniy qonuniyat bu. Inson birovning haqqini, birovning sha'nini, birovning mulkini rioyasini qiladi. Erkinlik birovning erkinlik chegarasiga qadar erkinlik hisoblanadi. Birovning erkinlik chegarasidan o'tgan paytingizda unga nisbatan tajovuz qilgan bo'lasiz. Bu Alloh subhanahu va taologa tavhid bilan iymon keltirgan odamlarga berilgan eng katta fazilatdir. Deyaptilar Yusuf alayhissalom ikkita zindondagi yigitga. Ya sahibay sijin arbabun mutafarriquna khayrun amillahul wahidul qahhar. Ey zindondosh do'stlarim, turli tuman roblar, turli tuman parvardigorlar yaxshimi yoki vohid bo'lgan, yagona bo'lgan, qahhor sifati bo'lgan Alloh taolo yaxshimi deb savol, savoli inkoriy beryaptilar. Yusuf alayhissalom bu savol bilan odamlarga qarab bilmagan narsalarni so'ramayaptilar. Bu savol bilan aslida Alloh vohidul qahhor bo'lgan Alloh yaxshi. Ko'p ko'ryapsizlar-ku buni, to'g'rimi deb ularga ta'lim beryaptilar. Va tavhidda bu ma'noda davom etyaptilar da'vatda. Ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum va aba'ukum ma anzalallohu biha min sulton inil hukmu illa lillahi amara alla ta'budu illa iyyahu zalika ad-dinul qayyim walakinna aktsara an-nasi la ya'lamun. Sizlar undan o'zga o'zingiz va ota bobolaringiz nomlab olgan ismlarga Alloh ularga biron hujjat nozil qilmagan narsalarga ibodat qilmoqdasizlar. Hukm qilish faqat Allohning o'ziga xosdir. U faqat o'zigagina ibodat qilishingizni amr etdi. Ana o'sha to'g'ri dindir, lekin odamlarning ko'pi bilmaydi. Yuqorida odamlarning ko'pi shukr qilmaydilar degan Alloh taolo bu joyda yana qaytadan odamlarning ko'plari bilishmaydi. Avvalroq suhbatlarimizda ham bu oyatlardan birida Wallohu g'olibun ala amrihi walakinna aktaron nasi la ya'lamun deb ishora qilgan edi. Alloh o'zining ishlarida g'olib zotdir, lekin insonlarning ko'plari buni bilishmaydi. Mana bu joyda ham Yusuf alayhissalom odamlarga, zindondagi odamlarga ta'lim berib aytyaptilar.
o'zinglar nomlab olgan, o'zinglar to'qib olgan tushunchalarga, o'zinglar tanlab olgan, o'zinglar nomlab olgan xudochalarga ibodat qilasizlarmi? Butlarga ibodat qilasizlarmi? Hech bir Allohdan hujjat kelmagan, payg'ambar yuborib bu yo'l to'g'ri demagan bir yo'llarga ibodat qilasizlarmi? Hukm faqat Allohga xosdir. Ya'ni hukm chiqarish faqat Allohga xosdir. Alloh sizlar har bir insonni sizlarni faqat o'zigagina ibodat qilishlikka buyuradi. Mana shu haqiqiy qoyim bo'lgan dindir, lekin odamlarning ko'pi buni bilmaydi deya tavhid da'vatini nihoyasiga yetkazdilar. Da'vat nihoyasiga yetgandan keyin sal yuqoriroqda va'da qilganlaridek sizlarni tushunglarning ta'birini aytib beraman. Buni menga allamani robbi, robbim ta'lim bergan edi deb va'da qilgandilar. Endi da'vatni singdirib olganlaridan keyin quloqlari lang ochiq turgan odamlarga keraklik ozuqani berib yedirganlaridan keyin ularni iymonga, islomga, dinga, diyonatga, taqvoga da'vat qilganlaridan keyin endi va'daga ko'ra tushuning ta'birini aytib beryaptilar. Ya sohibay sijin, amma ahadukuma fayasqi robbahu khamra va amma al-akharu fayuslabu fata'kulu at-tayru min ra'si. Qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Ey zindondosh do'stlarim, ya'ni ikkita do'stlarini aytyaptilar. Zindondosh deb o'zlariga nisbat berib aytyaptilar. Bu ham u kishining odoblaridan. Birga o'tirgan, birga hamxona bo'lib turgan odamlarni o'zlariga qo'shib, o'zlariga nisbat berib chaqiryaptilar. Va o'ta odob bilan sizlardan biringiz o'z hojasiga xamir soqiyligini qiladi, deyaptilar. Ya'ni yana ishiga qaytib boradi, deyaptilar. Boshqasi bo'lsa, osiladi va qushlar uning boshidan yeydi. Siz bilmoqchi bo'lgan ish tamom bitdi, dedilar. Buni mana dalolat qiladi. Yana odob axloqni dalolat qiladi. Siz novvoy yigit tushingizda qush ko'rgan edingiz, boshingizdagi nonni yeb ketayotganida siz o'lasiz, demayaptilar muhotob sifatida. Aytmayaptilar. Biringiz, deyaptilar. Amma ahadukuma, ikkovingizdan biringiz fayasqi robbahu khamra, o'zining hojasiga o'sha sharob beradigan maqomiga qaytadi. Va ammal axor, lekin boshqasi, deyaptilar, nomni aytmayaptilar. Boshqasi bo'lsa osiladi, boshidan quzg'unlar etini yeydi, deyaptilar. Bu ham Yusuf alayhissalomning o'ta madaniyatli inson ekanliklarini va axloq odobda o'ta o'rnak zot ekanliklarini bildiradi. O'zi holat aniq. Birlari xamir, ya'ni podshohga sharob tutadigan odam, u albatta ishiga qaytishligiga ma'nosini tushunib oldi. Ikkinchilari bo'lsa, najot topmasligini o'zi tushunib oldi. Ya'ni halok bo'ladi. Lekin Yusuf alayhissalom zindonda ko'p o'tirganliklari sababidan insoniy g'ariza sifatida najot topib ketishi mumkin bo'lgan odamga chiqib ketayotgan paytida bir iltimosni aytdilar. وقال للذي ظن انه ناج منهما اذكرني عند ربك فانساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. وهو o'zi ikkovlaridan najot topguvchi deb bilgan shaxsga qarab hojang huzurida meni eslab qo'y, dedi. Shayton unga hojasini eslashga unuttirdi. Bas u qamoqda bir necha yil qoldi, deyaptilar. Alloh taolo buni hikoya qilib aytib beryapti. Yusuf alayhissalom najot topib ketishi mumkin bo'lgan o'sha sharob tayyorlaydigan odamni oldiga kelib, "Sen najot topib ketasan, borgan paytingda podshohga bir meni aytib qo'y, shu yerda bir odam yotibdi, degin." deya iltimoslarini qadar ustida, Allohning qadar karvonida turgan joylarida, karvondan turib yerda turgan bir odamga menga yordam qilgin degandek gapirib yubordilar. Insoniy g'ariza sifatida aytib yubordilar.
Alloh taolo oyati karimada ajoyib uslublar bilan fa ansahu shayton zikra robbihi deb qo'ydi. Alloh taolo o'shani hojasining oldiga chiqqanligini va chiqib borgan paytida bir qancha yil qolib ketsa ham Yusufni esdan chiqartirib qo'yganligini aytib, orqasidan fa labitha fi sijni bid'asinin dedi. Shu yerdagi fa harfi sababiyatni bildiradi. Shunday ekan degan gapni bildiradi. Yusuf alayhissalom najot topib chiqib ketayotgan odamga borib iltimos qilganliklari sababidan yana bid'asinin zindonda qolib ketdilar. Bid'asinin bid' kalimasi 3dan 10gacha bo'lgan yilni aytadi. Ulamolar shuni 9 yil atrofida qolib ketgan deyishadi. 9 yil bir og'iz bandaga iltimos qilganliklariga qolib ketdilar. Falabitha fi sijni bid'asinin. Fa ya'ni shunday ekan yuqorida so'raganligi uchun shayton uni esdan chiqarib qo'ydi va shayton esdan chiqarganligi uchun va o'sha odamdan iltimos qilib so'raganlari uchun zindonda yana 9 yil qolib ketdilar. Bu payg'ambarlarga xato hisoblanadi. Boshqa insonlar sizni biz bunaqa holatlarda nimalarni qilvormaymiz? Nimalarni devormaymiz? Ozgina bir joyda ilinch bo'lsa, uyga yotib olamiz, yordam bergin deb. Insoniylik. Shuning uchun aytiladiki, hasanatul abror sayyiatul muqarrabin. Allohga o'ta muqarrab hosil qilgan payg'ambarlar maqomidagi insonlarning bilan yaxshi insonlarning amallarini o'rtasida farq bor. Yaxshi insonlarga nisbatan yaxshilik sanalgan amallar Allohga muqarrab bo'lgan insonlar uchun yomonlik sanaladi. Hasanatul abror sayyiatul muqarrabin. Abrorlarning, ya'ni yaxshi odamlarning yaxshiliklari muqarrab odamlar uchun yaxshilik hisoblanmaydi, sayyiat hisoblanadi. Siz bilan biz bir odamga iltimos qilib meni ishimga yordam ber deyishimiz biz uchun balki yaxshilikdir. Lekin payg'ambarlar Allohning qadari turgan paytida itoat qilib Allohdan iltijo qilganda ijobat qilishligi aniq bo'lib turgan paytida bir insonga borib podshohga meni aytib yuborsang, eslasa meni bir zikr qilib qo'ygin o'tda deyishliklari Yusuf alayhissalomga nisbatan xato hisoblandi. Payg'ambarlar ma'sum zotlar, ular gunoh qilishmaydi. Lekin ulardan xato sodir bo'ladi, qoqilish sodir bo'ladi. Ko'p xatolardan biri sifatida Yusuf alayhissalomning bu gaplarini mufassirlarimiz ham eslashgan. Bundan demak biz bilishimiz kerak bo'lgan narsa, inson agar haqiqiy Alloh subhanahu va taoloning o'ziga mustahkam iymon keltiradigan bo'lsa, har qanday muammosining yechimiga Allohning o'ziga iltijo qilish kerak. Sabab dunyosini izlaganingiz bilan, yurganingiz bilan Alloh u qadarni joriy qilmasa, u qadarga siz erisha olmaysiz. Shu sababdan ham Alloh subhanahu va taolo sizni bizlarga bu qissa hikoyasi orqali muqarrab bandalarning aqidalari naqadar mustahkam bo'lishligini ifodasini ko'rsatyapti. Ibrohim alayhissalomni avval suhbatlarimizda aytganimizdek, olovga tashlab yuborish paytida uchib ketayotgan paytlarida Jabroil alayhissalom kelib, nima xizmat deganlarida Ibrohim alayhissalom Hasbiyalloh va ni'mal vakil dedilar. Alloh o'zi bilib turibdi, ko'rib turibdi. Sizga hech ehtiyojim yo'q dedilar. Xuddi shu aqida payg'ambarlarda doimiy sobit bo'lishligi kerakligini Alloh taolo eslatyapti. Yusuf alayhissalom o'sha qadarga rozi bo'lib Allohning o'zini najot berishligini kutishlari kerak edi. Lekin zindondan chiqib ketayotgan odamga iltimos qilardilar. Mana shu narsa sababidan Alloh subhanahu va taolo u kishini yana bir qancha yillar zindonda qolishliklarini sabab qildi. Yillar o'tdi, vaqtlar o'tdi. Endi Misr podshohining o'zi tush ko'rish kerak. Yusuf alayhissalom chiqishlari kerak.
Bunun için ne kıladı? Kim kanda yordam beredi? Yani Yusuf aleyhisselam'a yordam beredigen hiç kim yok. Zindan kudukka çüken peytlerde hem hiç kim yok idi. Allah Ta'ala necat verip Mısır'a ap geldi. Mısır'da Mısır'ın hatınıdan tuhmat bulup o kişiye nispeten zinada aybileş turgan peytlerde hem necat beredigen hiç kim yok. Allah Ta'ala gudekini gepertirip o kişini akladı. Ve barcha ayollar o kişiye fitneni uyuşturgan peytide Rabbim menge necat bergin, zindan menge yakşı digerlere de Allah Ta'ala necat verip zindanga kirgizdi. Zindanda turup az yine kakıldılar. Zindandan çıkıp gitken adamge iltimas kıvardılar. Allah Ta'ala onu yem isten çıkartırıp koydu şeytan vasitesi de. Şeytan onu isten çıkartırdı. Ve Yusuf aleyhisselam bir kançeyi zindanda kap gittiler. İndi necat veriş kirey bugün zat Allah ekelligi imalları sabit zatlarını Allah Ta'ala kandak kılıp bu sem necatını beredi. Hatta padişahı tüş kurdurup Yusuf aleyhisselamı zindandan çıkarıp aladigen zat. وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون فادشاه من شمد يتت سمس سجرنا يتت أرق سجر ييات جننا ويتت يشل بشاقنا ve şunge kuruğunu kurmaktaman. Ve şunca kuruğunu kurmaktaman. Ey ayollar, ey tuş tabir kıladigenler, eğer tuş tabirini kıladigen bulsengiz, menin tuşumnin tabirini, fatvasını aytib beringler, deyipti. Bu ayeti kerimede, padişah inni ara deyip, hazırgi zaman ve kelesi zaman fiili de aytiyipti. İnni ra'aytu degende kurdum, bir tuş kurdum ben deyip aytish kerak edi. Lekin inni ara deyipti. Yani ko'ryapman ben deyipti. Bu degeni padişah bir marta tuş ko'rmagan. U juda ko'p tuş ko'rgan. Şu tuşunu qayta ko'ravergan. Qayta ko'ravurish natijasida majburki odamlarni yig'ib tuşunun tabirini so'rashga. Odamlar kelib tuşunun tabirini aytib bermasa shunaqa holat bo'ladiki, Alloh taolo o'sha podshohni xizmat qildirib, Yusufga ehtiyojmand qildirib qo'yishligi kerak. Allohumma malikal mulk tu'til mulka man tasha va tanzi'ul mulka mimman tasha va tu'izzu man tasha va tudhillu man tasha. Alloh taolo xohlagan kishiga mulk beradi, xohlagan kishidan mulkni oladi, xohlaganini aziz qiladi, xohlaganini xor qiladi. Alloh qiladi bu ishlarni. Bunga iymonimiz sobit bo'lish kerak. Demak, padişah bir neçe bar tuş kura başladı. Tuşu da yedide semiz sigirini kuru yaptı da yedide arık sigir o semiz sigirlerini yip kuyu yaptı. Yani yedide buluk tola yem yeşil başakını kuru yaptı ve yine şunca yedide kurugan başaklarını kuru yaptı. Bunu kura vurgan eden keyin atrafıdaki tuş tabirine ait edigen o şey atrafıdaki adamlarını çakırıp soru yaptı maslahatçılarla. Ular nima deyishdi? Qalu adghasu ahlam va ma nahnu bi ta'wil al ahlam bi alimin. Ular bu alg'ov dalg'ov tushlar-ku, biz bunday tushlarni ta'birini biluvchi emasmiz, dedilar. Odatda podshohning yonida yurgan odamlardan podshohning ko'nglini ko'taradigan gaplarni aytishlik bo'yicha musobaqa bo'ladi xolos. Aksar joylarda agar podshohning oldida turgan odamlar podshohni xafa qilib qo'yishi mumkin bo'lgan gapni hidini bilsa ham gapirishmaydi. Tushni ko'rishib, balki ba'zi ta'villarni qivorishlari mumkindir, lekin tush jiddiy tush bo'lganligidan, doim bu tushni ko'raverganligidan, buni orqasidan bir narsa chiqib qolsa, men ishdan ketib qolaman degan xavotir bo'ladi. Lekin zindondan chiqqan saroyda podshohning shaxsan sharob quyuvchisi bo'lib qayta ishda joylashib ishlayotgan odamning xayoliga endi zindondagi Yusuf alayhissalom tushdi. Alloh taolo bu qadarni yozuvchi zot-ku. Endi
O'sha 10 yilmi, 9 yilmi, 8 yil o'tgandan keyin Yusuf alayhissalomni endi tashqariga chiqarishlik rejasini Alloh taolo qadari ilohiysi ila chizib beryapti. Podshoh tush ko'ryapti, tush ko'ra-ko'ra oxiri ayollardan so'rayapti, ayollar bunga javob bera olishmayapti. Tush tabiriga aqllari yetmasligini aytishyapti va ana shu joyda Soqiy bu tushning ta'birini biladigan odamni bilaman deya esiga kelyapti. 10 yil oldingi tarixi. Va qala allazi naja min huma va zakara ba'da ummatin ana unabbiukum bi ta'wilihi fa arsilun. Va najot topgan ikkita o'sha avval aytganimiz zindondagi ikkita yigitdan najot topgani ancha muddat o'tgandan keyin xotirlab esiga tushib buning ta'birini, xabarini sizga men beraman. Meni yuboringlar Yusufga, zindonga yuboringlar deya podshohga aytibdi. Podshoh o'zi olovlanib turibdi. Ko'rgan tushining jiddiyligini biladi. Misrning podshosi. Bu tushning ta'biri bo'lish kerak albatta. Atrofida qo'shtirnoq ichidagi ilmli odamlar unga ta'bir aytib bera olishmayapti. Buni endi Soqiy men zindonga yuboringlar, zindonda shunday odam bor, buning ta'birini aytib beradi, deyapti. Albatta podshoh buni ham bir eshitib ko'ray deydi. Darrov sharoit qilishdi va uni zindonga yuborishdi. Zindonga kirib kelgan Soqiy Yusuf alayhissalomga maqsadni ayta boshladi. Yusuf, ayyuhas-siddiq, aftina fi sab'i baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ujaf va sab'in sumbulatin khudrin va ukhara yabisat la'alli arji'u ila an-nasi la'allahum ya'lamun. Ey Yusuf, rostgo'y zot. Bizga 7 ta semiz sigirni, 7 ta oriq sigir yeyayotganini va 7 ta yashil boshoqning va shuncha qurug'ining ta'birini aytib ber. Shoyatki odamlarga qaytib borsam, ular ham bilsalar, dedi. Yana ajoyib hodisa. 9 yil qo'shimchasiga zindonda yotgan Yusuf alayhissalomga endi zindondagilar emas, zindonni tashkil qilgan podshohning ishi tushib turibdi. Podshoh tush ko'rgan, ta'birini hech kim bilmaydi, Yusuf alayhissalomga kelib, shu tushning ta'birini aytib bering deb elchi kelib turibdi. Podshohni oldidan. Yusuf alayhissalom xohlagan shartlarini qo'ysalar, muhayyo qiladi. Shaharni podshohi. Barcha shartlarni o'rtaga qo'yishlari ham mumkin. Lekin tushning ta'birida xalq uchun, insonlar uchun kelajakda o'ta qattiq sinovlar kelayotganligini payg'ambar Yusuf alayhissalom bilib turibdilar. Shuning uchun payg'ambarlarning o'ta bag'ri keng insonlar, qalblari o'ta toza insonlar ekanliklarini Qur'oni Karim shu joyda ham bir ifodasini isbotini keltirgan. Qala tazra'una sab'a sinina da'aban fama hasadtum fadaruhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun. Yusuf alayhissalom darrov ta'bir qilishni o'ta boshladilar. Ey Yusuf, ozgina to'xtab turgin. Bu gaplarni aytsang, bular ketadi, u rejani o'zlari amalga oshiradi, sen yana qop ketasan degan vasvasga har qanday odam tushishi mumkin o'rinda Yusuf alayhissalom xalqni o'ylab, ummatni o'ylab, faqat Allohgina najot berishligiga iymonlari sobit holda tushning ta'birini ayta boshladilar. Ketma-ket 7 yil dehqonchilik qilasizlar. Narsa ekasizlar. Yig'ishtirib olgan hosillaringizni boshog'ida qoldirasizlar, ya'ni buni stoklaysizlar, ya'ni jamg'arma qilasizlar. Magar ozginasini yeydiganingizni qoldirsangiz ham bo'ldi. Ya'ni 7 yil o'ta bo'luqchilik yili bo'ladi. Bu yillar ichida faqat ekinglar. Ozgina yenglar, faqat g'amlanglar. Deya tushning ta'birini ayta ketdilar. Summa ya'ti min ba'di zalika sab'un shiddat. Ana undan keyin yana 7 yil qahatchilik keladi. Shiddatli yillar keladi. Ya'kulna ma qaddamtum. Sizlar o'zingizlar hozirlab qo'ygan, tayyorlab qo'yganinglarni yeysizlar. Ya'kulna ma qaddamtum lahunna. Illa qalilan mimma tuhsirun. Magar ozgina asrab qo'yganingizni ha gina qoldirasizlar. Xolos, deya serhosil
7 yıldan keyin yana şunça şiddetli kahatçilik yılları kelişligini başaratını biliyordular. Tüşten göre. Padişahının tüşüdeki 7'de arık sigir, o şey 7'de ağır kahatçilik yıllarının tabiriydi. Sümme ya'ti min ba'di zâlike amun fîhî yugâsın nâsi ve fîhî yâsirûn. Sonra ondan keyin bir yıl keledi ki, onda adamlar serap kılınadılar. Onda meyvelerini sıkadılar, dedi. Bu ayette keliyetken beşaret padişahının tüşüden taşkarıda. Yani padişah 7'de sigirli kurgen, 7 yılge tavil kılsanız, 7'de simiz sigir, tokulik davri, 7'de arık sigir, açlık davri. Arık sigirler, semiz sigirlerini yip koygenliği, oşa semiz, yani dehkançılık yakşı bitedigen yıllarda yığılgen taamlarını açarçılık payette yip koyuşluğuna tavil kılsanız, ahirge Yusuf aleyhisselamın aytiyetken, keyin yine bir yıl, alahıda yıl keledi, o yılda meyvelerini yakşılap sıkıp apoyunlar deyişleri, bu Yusuf aleyhisselamın belirgen mucize. Bu, padişahının tüşüde yok. Padişahının tüşüde bu ikinci, ahirge kirgen yıl yok. Bana şu Yusuf aleyhisselamın peygamberliklerindeki mucizelerden biri. Şimdi bu hadisenin acayipliği bana şu. Yusuf aleyhisselam tüşünü tabirini darrov ettiler. Hiçbir şart koygelleri yok. Saki tüşünün tabirini bilip ketti. Barıp padişahke ayttı. Bana şunaka haleteken dedi. Tüşünün tabirini işitken padişah haletini adeti halet emesliğini sezdi. Ve ayttı ki ve kâlel melik tuni bihi felemme câuhur rasul قَالَ ارْجِعْ اِلَى رَبِّكِ فَاسْأَلْهُ مَا بَالُ النِّسْوَةِ اللَّتِي قَطَّعْنَ اَيْدِيَهُنَّ اِنَّ رَبِّي بِكَيْدِهِنَّ عَلِيمٌ Padişah, onu menge abkeninler dedi. Padişah, çünün tabirinin öte hikmet bilen, öte ornada cahide eytilgerliğini bilgenden ki, bu tabirle eytken adam, adli adam imasligini bildi. Ve adam cönetti. Menge o adamı abkeninler dedi. Unga yani Yusuf aleyhisselamga elchi kelgan paytida Yusuf aleyhisselamni podshoh chaqiryapti, yuring ketdik degan paytida Yusuf aleyhisselam darrov narsalarini yig'ishtirib ketishni boshlamadilar. Yo'q dedilar. Hojang huzuriga qaytib bor va undan qo'llarini kesgan xotinlarning holi nima bo'lganini so'ra. Albatta Robbim ularning makrini bilguvchidir dedi. Mana bu joyda ham Yusuf aleyhisselamning o'ta acayip tabiatlik insan ekanliklarini Alloh taolo ifoda qilyapti. To'g'ridan to'g'ri chiqib ketsalar, tashqarida nima uchun kirganliklarining sababi hali yechilmagan. Azizning xotinidan fitnaga uchraganlar va Misr zodagonlarining barchasining xotinlaridan ham fitnaga tushgan Yusuf alayhissalom shu sababdan zindon ketganlar. Hozir chiqib borsalar yana o'sha fitnaning quchog'iga tushadilar. Inna kaydakunna azim. Ayollarning fitnasi o'ta ulug'. Bu muammoni yechmasdan turib chiqmayman dedilar. Va ishora qilyotgan paytlarida elchiga kelgan, zindonga kelgan elchiga aytdilarki, podshohga borib ayting. Qo'llarini kesgan xotinlarning ishi nima bo'ldi? Ular menga nisbatan shunaqa fitnalar qilishgan, u qo'llarini kesgan xotinlarning masalasini hal qilmasa chiqmayman dedilar. Va shu joyda ham o'ta madaniyat bilan o'zlari tuznamak bo'lgan saroy xonadonidagi xotinni o'zini eslamadilar. Azizni xotini menga fitna qilgan edi, unga nima bo'ldi demadilar. Qo'llarini kesgan ayollar deb umumiy shaklda o'ta madaniyat bilan aytdilar. Va ularning makrini Alloh taolo bilib turibdi dedilar. قَالَ مَا خَطْبُكُنَّ اِذْ رَاوَدْتُنَّ يُوسُفَ عَنْ نَفْسِهِ قُلْنَ حَاشَ لِلَّهِ مَا عَلِمْنَا عَلَيْهِ مِنْ سُوءٍ قَالَتْ امْرَأَةُ الْعَزِيزِ الْآنَ حَصْحَصَ الْحَقُّ أَنَا رَاوَدْتُهُ عَنْ نَفْسِهِ وَإِنَّهُ لَمِنَ الصَّادِقِينَ Padişah zodagan ayarlarının barchasını yığdı ve ulardan Yusuf aleyhisselam hakları da soray başladı. Yusuf'nin nafsını xohlagan vaqtingizdagi ishingiz nima bo'lgan edi dedi. Podshoh bu narsalardan bexabar edi.
ayollar bir qancha 15-16 yillik atrofdagi hodisalardan keyin bu hodisa yana qaytadan ko'tarilganini ko'rganlaridan so'ng endi ularning makri, ularning xiylalari o'tmasligini sezganlaridan so'ng Yusuf to'g'risidagi voqeani bo'ynilariga ola boshlashdi. Alloh saqlasin. Biz undan biron yomonlik sezmadik. Yusuf hech qachon bizga ko'zini olaytirgani yo'q. Deyishdi. Va Azizning xotini endi barchaning huzurida, avvalroq o'zining oilasining huzurida tan olgan edi. Endi barchaning huzurida bo'yniga olib, endi haqiqat zohir bo'ldi dedi. Hashas al-haq. O'zi hashasa eng jarangdor harflar bilan Alloh taolo haqiqatning joriy bo'lganligini, haqiqatni fosh bo'lganligini Yusufga tuhmat qilgan xotinning tilidan bizga zikr qilib beryapti. Men uni nafsini xohlagandim dedi. Man qilgan edim, eshiklarni quplagan ham men edim, Yusufni zinoga chorlagan ham men edim deya bo'yniga ola boshladi. Albatta u sodiqlardandir. Yusuf esa sodiq to'g'ri gapiryapti. U bizga hech qanaqangi xiyonat ko'zi bilan qaramadi dedilar. Zalika liya'lama anni lam akhunhu bil ghaibi va anna Alloh la yahdi kaydal kho'inin. Bu yo'g'ida unga xiyonat qilmaganimni va albatta Alloh xoinlarning makrini to'g'rilikka yo'llamasligini bilishi uchundir. Ya'ni gunohlarimni e'tirof qilaman. Uning pok ekanini e'lon qilishimdan o'sha odam bilib qo'ysinki, men unga orqasidan xiyonat qilmadim. Va yana bilsinki, Alloh xiyonatkorlarning makr xilasini hech qachon hidoyatga boshlamas, deya Yusuf alayhissalomga endi ko'chada ham fitnalar barham topdi. U zot ayollarning fitnasidan to'la to'kis qutilgan holda zindon hayotidan saroy hayotiga qaytib kela boshladilar. Inshaalloh mana bugun Yusuf alayhissalomni zindondan chiqarib oldik. Endi kelasi suhbatlarimizda Alloh subhanahu va taoloning inoyati tavfiqi bo'lib tursa, to Ramazongacha shu Yusuf alayhissalomning qissalarini tugatarmiz. Kelasi suhbatlarimizda zindondan chiqqanlaridan keyingi ba'zi ishlar to'g'risida va akalarining ishlari to'g'risida Yaqub alayhissalomning o'g'illari to'g'risidagi voqealarni suhbatni davomida gaplashamiz. Alloh subhanahu va taolo bugungi suhbatimizni foydali, manfaatli qilsin. Bugungi suhbatimizdan oladigan foydalarimiz shulardan iborat. Inson qayerda bo'lishidan qat'i nazar, xolis, solih, muhsin inson bo'lsa, yaxshilik qiladigan inson bo'lsa, unga hamma joyda imkoniyat bor. Har bir o'rinning o'ziga maqomiga xos yaxshiligi bor. Yusuf alayhissalom zindonda turib odamlarga yaxshilik qilyaptilar. Bu bizga bir misol bo'lish kerak. Hatto odamlar tanimagan, tush ta'bir qilishni bilmagan odamlar kelib, Yusuf alayhissalomga kelib, inna lanaraka minal muhsinin deyishyapti. Sizni biz ihson sohibi, ya'ni yaxshi odamlardan deb bilyapmiz, deb tushlarini aytib, dardlarini aytib berishyapti. Siz inson, musulmon inson, qayerda bo'lishingizdan qat'i nazar sizga odamlar kelib dardini ayta oladigan sifatda inson bo'ling. Qo'rs, qo'pol bo'lmang. Odamlarga nisbatan ularni itaradigan, tashqariga uzoqlashtiradigan bo'lmang. Odamlarga nisbatan bag'ri keng bo'ladigan, ularni quchoqlaydigan, ularni o'z bag'ringizga tortadigan, nima darding bor, qo'limdan nima yordam keladi senga deydigan inson bo'ling, bo'laylik. Ya'ni Yusuf alayhissalomning qissalaridagi bu bugungi suhbatda olishimiz kerak bo'lgan mavzulardan biri shu. Va da'vat ahllari imkoniyat tug'ilgan paytlarida o'zlarida hosil bo'lgan obro', mansab, imkoniyatlarning barchasini tavhid da'vatiga, haq da'vatiga sarflashlikka sarflashliklari kerak. Hargiz o'zlarining obro'larini ko'tarishlik uchun haq da'vatidan voz kechmasliklari kerak. Yusuf alayhissalomdan iltimos qilib turgan odamlarga Yusuf alayhissalom ovqat kelgunga qadar sizlarga ta'birini aytib beraman, lekin bundan ko'ra muhimroq mavzu bor, bunga quloq tutinglar deya arbabun mutafarriquna khayrun amillahul vahidul qahhar deyaptilar. Turli tuman xudolar yaxshimi yoki vahidul qahhar bo'lgan Alloh taolo yaxshimi deya da'vat qilyaptilar. Bu uslubni ham musulmon odam o'ziga olish kerak. Oilangizda farzandingiz sizga nisbatan
o'zini o'xshatishga harakat qilyaptimi? Siz o'sha o'xshatishga harakat qilayotgan paytida unga tavhidni, aqidani, dinni, yaxshilikni, odamlarga yaxshilik qilishni, aka-ukalariga, farzand qo'ni-qo'shnilariga yaxshilik qilishlik da'vatini o'rgatishingiz kerak bo'ladi. Bir do'stingiz sizga muhtoj bo'lib qoldimi? Darrov uning muhtojligidan uni qarz qilib qo'yib, qo'lingizga qaratilgan qilib qo'ymasligingiz kerak. Muhtoj bo'ldimi? Imkoniyatingiz darajasida unga yordam qilib va uni o'sha yaxshilikka moyil qilishligini urinishimiz kerak bo'ladi. Va Allohni o'zigagina ibodat qilib yashashlikni o'ta ulkan fazilat ekanligini ham bu suhbatdan biz oldik, o'rgandik. Va mana tush ta'birini e'tibor bersangiz, Yusuf alayhissalomning qissasi tush ta'biri bilan boshlandi. Va bu tushni davomida zindon quduqqa tushib va quduqdan chiqib saroyga kelganlaridan keyin zindonga tushdilar. Zindon bir ma'naviy quduq bo'ladigan bo'lsa, endi bu quduqdan yana tush orqali chiqib ketyaptilar. Demak, bu joyda ham bilishimiz mumkinki, Alloh taolo iroda qilsa, kofir odamga ham solih tushlarni, to'g'ri tushlarni, bashorat olish mumkin bo'lgan tushlarni berishi mumkin ekan. Buni ham bilish kerak. Lekin shuni yaxshi yana alohida eslatish kerakki, tush insonning hayotidagi qandaydir shar'iy hukmlarni joriy qilmaydi. Tushlar insonga qandaydir bashoratlar bo'lishligi, kelajakda bir yaxshi narsalarga yo'llanmalar bo'lishi mumkin. Shuning uchun yaxshi tushlarni ko'rgan odam uni hech kimga aytmasligi kerak. Yusuf alayhissalom Yaqub alayhissalomga men tush ko'rdim, inni ara fil manami tush ko'rdim. Ya abati inni ra'aytu 11 kawkaba va shamsa val qamar ra'aytuni li sajidin. Menga sajda qilayotganini ko'rdim deganda qola ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik deganlar. Ya'ni tushingni akalaringga aytmagin. Demak, bundan ham olinadigan narsa, inson ko'rgan yaxshi tushlarini o'ziga hasad qilishi mumkin bo'lgan odamlarga aytmasligi kerak. Aytmaslik kerak, tushiga suyanib yashamaslik kerak. Tush bu yaxshilik bashoratlaridan bir bashorat. Uni inshaalloh yaxshi tush ko'rgan odam o'rnidan turib, ikki rakat namoz o'qib, sadaqot qilib, tushining yaxshiligini so'rash kerak. Yomonlik ko'rgan odam o'rnidan turganda sunnatga muvofiq chap tarafiga qarab 3 marta tuflab aytish kerakki, Allohumma inni a'udu bika min sharri ma ra'aytu deyish kerak. Ko'rgan narsamning yomonligidan ey Allohim, sening panohingni so'rayman deyish kerak. Demak, Yusuf alayhissalomning oldiga kelgan podshohni tush ta'birini eshitganlarida o'rtalariga yana shart qo'ymasdan turib, darrov xalq uchun, millat uchun, yurt uchun, odamlar uchun manfaat bor tushga yoki o'ta bir imtihon bor tushning ta'biriga hech narsa shart qo'ymasdan turib aytib o'ryaptilar. Mana shu ham musulmon insonning tabiati bo'lish kerak. Shaxsiy manfaatni o'ylayvermaslik kerak. Shaxsiy manfaat Allohning irodasi bilan bo'ladi, lekin xalqning manfaatini birinchi ko'zlash kerak. Demak, bugungi ko'rgan suhbatlarimizdan shularni biz oldik. Yana oxirgi hikmat, Yusuf alayhissalom Allohni oldida pokmanman, odamlar nima desa desin demadilar. Shu odamlar ham mening pok ekanligimni e'tirof qilsin degan o'rin kelgani uchun o'sha ayollarning fitnasidan, ayollarning yana qo'zg'ashi mumkin bo'lgan fitnasidan omon bo'lishlik uchun imkoniyat topgan paytida u ayollarni tilini qisib qo'ydilar. Aytinglar, kimni aybi bor? Qani, o'rtaga qo'yinglar dalillarni degan, dalilni deganda qildilar. Shuning uchun ahli botillarga har xil fasod tarqatadigan odamlarga xususan bugungi kunimizda ahli ilmlarga, imomlarga fitna tarqatayotgan g'alamiz kalamushlarning qilayotgan ishlarini gapirib, ularga noto'g'ri ish qilayotganligiga turib bergan insonlar ham bu ayni to'g'ri ishni qilayotgan insonlar. Alloh uni pok holda saqlab oladi. Bu gap yo'q, saqlab oladi. Lekin Alloh subhanahu va taoloning yerdagi bandalari ham qalblariga shubha tushmasligi uchun ahli ilmlarni himoya qilish ummatning zimmasiga tushadi. Biz siz himoya qilmasak, Alloh taolo o'zi himoya qilib oladi, lekin bizdagi ertaga mas'uliyat sifatida buning javobgarligi bor.
Onu elbette biz o şey cevapgarlıktan kurtuluş için hem ahli ilimlerimizni, imamlarımızni, özümüzün etrafımızdaki Müslüman dostlarımızni himoyasiga tayyor turishimiz kerak. Allah subhanahu wa ta'ala bu suhbatlarımızni o'zi dargohida qabul qilsin, xato nuqson, kamchiliklarimizni o'zi afu aylasin. Savol-javob masalalarimizni avval ham eslatdik. Bir kunga yig'yapmiz, savollar shu jonli suhbatlarimiz ostiga berib borilaversa, kelajakda inshaalloh bir kunni xudo xohlasa savol-javoblarga ajratamiz. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين پروردگارا اوتگان امتلارمزده برچه أهل علملرنه رحمتگه آگن بوسن خصوصا استازمز شيخ محمد صادق محمد يوسف رحمه الله اوز رحمتگه آگن بوسن سيزلردن هم اجرتگن وقتلرگه رازو بولشيلرنه سوريمز سبلگن وقتلر سبلگن مبلغيلرنه الله تعالى اورنه يحشلك بركاتلن تولدرسن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.